Aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khoshi'un vallazina hum 'anil lagvi mu'rizun. Darhaqiqat mo'minlar najot topdilar. Aytdik-ku, nafsni tozalaymiz, nafsni bo'g'amiz, havoi nafsdan qaytaramiz, shunda Alloh aytayapti, darhaqiqat mo'minlar najot topdilar. Qaysilar? Qaysi mo'minlar? Ular namozlarida qo'rquv va umid bilan bo'yin eguvchi kishilardir. Ular behuda, foydasiz so'z va amallardan yuz o'giruvchi kimsalardir. Lag'vdan o'zini uzoq qilgan. Lag'v nima? Allohdan boshqa hamma narsa lag'v deyiladi. Allohdan boshqa hamma narsa bekarchilik deyiladi. Kechasi uxlamasdan futbol tomosha qilish lag'v. Chunki unda hech qanaqa sizni Allohga yaqin qiladigan ishi yo'q-da. Sizni